Assalomu alaykum qadrli YouTube ishqibozlari. Inshaalloh mana 2025-yil yangi yil, yanvarda dolasi yangi ishimizni tugatdik. Bu ishimiz Hoji bovoni uylarida bo'ldi mana, namislari. Ko'rishlar mumkin uyda. Toshkent viloyati Toshkent shahar Ibn Sino ko'chasida bo'ldi. Ikkita o'cha, bitta tanda. Dolas mo'llarni patologga ko'chirib berdik. Antuni telefon qilar ekan, chotki yo'lda tushdi. Bu yerda ikkita qozon qo'ydi, chugun qozonlardan. Ko'ryapsizlar. O'tib olib qo'yganmiz. Suv qaynashga kelib qoldi mana. Ko'rishlar mumkin. 20-30 litrlik, 50 litrlik chugun qozonlar. Bu tandir. Mana bu chekkada moykasi va рабочий stol. Ko'rkam bo'lib, chiroyli bo'lib tushdi. Tandirlarni zo'ntagini endi xudo xolasa kaziroq qildirar ekan, o'sha ham qo'shib qildirar ekan. Kecha tandirda sinab berdik. Hoji bobomiz somsaqa beringlar deb qo'l bilan qilib tandir somsalar qilib berdik mana. Sizlar ham ko'ryapsizlar. Tandirimiz ham chotga chiqqan. Bundan shu ko'rinish qizil bilan qora rangdan tanladi Hoji bobomiz. Bolasini o'tgan ishlari. Endi hali sinov jarayonlari ham qilgani uni bo'lmayapti. Dolar sinovlari ham juda o'ta go'zal o'tish. Bet kaziroq bo'larkan, berk bo'ladi. Uni tutamaydigan o'choqlardan bo'ldi. Mehnatimiz laykka arziymi bu? Ko'ringlarchi o'zlaring. Bugun sana 20-yanvar 2025-yil. Xolasa yangi yilda birinchi ishimiz. Kunlar sovugan uchun ijod to'xtatdik. Xolasa yana inshaalloh boshladik. Zakaz beraverasizlar. Fartuklarni ham kafillar mana, qora granit. Xitoydagi 60 dan bo'ldi. Bag'ayam chotga bo'lib tushdi. Laylangan oqlari, xolasa endi quriyapti sekin g'ishlar. Havo sovuq shunday o'sha hisobiga. Podacha vozduhli bo'lgan, umuman tutamaydi. Xizmatga kelayotgan bo'lsak, shu turishi materiali usta puli bo'libdi, $1200 ketdi. Hoji bobomizga mana moykalari, granit. Keramik kafellari qimmatdan yuradi. $15 dan olindi bu kafillar. Ishlar ham Toshkentdan qimmat ekan, $1200 ga to'xtadi. Usta puli materiali bu. Ikkita o'choq, tandir. Moykasini olib qo'ygan ekan. Moykasini tashqari bu qozonlari ham kirib ketgan, chugun qozonlari. Hisobladik, $1200 ketdi. Moykadan tashqari. Moykani buni 500 mingga olingan ekan. Mana ko'rishlar mumkin. Kimda shunday xizmatlar bo'lsa, bemalol aloqaga chiqarasizlar. Zakazni xudo xolasa mart oyiga olyapmiz. Bemalol yozdirib qo'yishlar mumkin. Nomerlarimiz profillarda bor. Mesela 93lik 272 02 97 telefon nomerlarimiz Kuruklov sutka ishlaydi. Bemalol aloqaga chiqarasizlar. Xayr va salomat bo'linglar. Xudo xolasa keyingi ijodda ko'rishguncha sog' bo'linglar. Qo'llab-quvvatlaganlar uchun rahmat.